Salom do'stlar, sizlarni Ustoybek. Bugungi video roligimizda mikrokontrollerlarning farqlanini, zamonaviy va ishlatilayotgan mikrokontroller haqida gaplashamiz. Qo'limda chap tomonda turgan STM32F103 mikrokontroller va Arduino Atmega 328P. Tushuntirishni boshlayman, farqlarini tushuntirib ketaman. STM32F103 mikrokontrollerimiz protsessorining chastotasi 72 MHz ni tashkil qiladi. Arduino'niki esa 16 MHz'ni. Xo'p, flash xotiraga keladigan bo'lsak, STM32F103'imizniki 64 KB'ni. Arduino'niki esa 32 KB'ni tashkil qiladi. Operativni xotiraga keladigan bo'lsak, STM'imizniki 20 KB'ni, Arduino'niki esa 2 KB'ni tashkil qiladi. Xo'p, ATSP, ya'ni analogovoy sifrovoy perobzavator. Analog signallarni sifrovoy signalga o'zgartiruvchi porti. Bunda 12 bitni tashkil qiladi, Arduino'mizda esa 10 bitni tashkil qiladi. 12 bitni va 10 bitni. Bunda analog write funksiyasi orqali o'qiganimizda 0 dan 4095 ni tashkil qiladi. Arduino'mizda esa 0 dan 1003 gacha znachenigacha tashkil qiladi. Shim va boshqarishga keladigan bo'lsak, STM'imizga 16 bitni chiqish bor, ya'ni PWM boshqarish bor. Arduino'da esa 8 bit, ya'ni 8 bitni tashkil qiladi. 16 bitni deganda 0 dan 65535 gacha tashkil qiladi. PWM chiqishimizda esa 0 dan 255 ni. Bu nima farqi bor deydigan bo'lsak, chiqish darajasini, ligirovkasini, ya'ni boshqarish qanaqadir lampochkani PWM orqali motorni transistorlar boshqarish darajasini znachenasi miyaxi ochib yopadi, shuni farqlanadi. Ular shunaqa. STM32 mikrokontrolleri 3-6 voltni tashkil qiladi. Arduino'miziki esa 5 voltni. Do'stlar, ikkosi ham yaxshi mikrokontrollerlar. Bular haqida darslarimiz bor. STM haqida ham bahsligimiz ketyapti. Arduino haqida esa ancha darslar chiqarib qo'yganmiz, ya'ni startup dasturlarini, qanday dastur tuziladi, qanday bog'lanadi, nimalarga ishlatiladi, bu haqida to'liq ma'lumotlarimiz bor. Do'stlar, agar bizni qo'llab-quvvatlab tursalaring, YouTube kanalimizni rivojlanishiga o'z hissalaringizni qo'shsalaring, mana bunday kerakli informatsiyalarni sizlarga berib boraman. Albatta YouTube kanaliga podpisasi bo'lish, obuna bo'lish, kommentariyaga chiroyli o'zlarining fikrlarini qoldirish, like bosish esdan chiqmasin. Bizning YouTube kanalimizni do'stlaringizdan baham ko'ring. Qaytgancha bir narsani aytib o'tay, buni USB orqali Arduino dasturida ishlatishimiz mumkin yoki bo'lmasa ST-Link programmator bo'lish orqali programma qilinadi. Buni Cocoax ID haqida va STM Cube MX ID dasturlari orqali tuziladi. Arduino'da ham tuzsa bo'ladi, lekin bu darslarimiz bor do'stlar. Nima deymiz? Bizni qo'llab-quvvatlab tursangiz, sizlarga kerakli darsliklarni, ma'lumotlarni berib boramiz. Faqatgina sizlardan qo'llab-quvvatlab do'stlar. Hozircha xayr. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited.